bitta narsa bir iltimos bo'ladi umumiy ovqatlanishda. Hozirda o'zida Toshkent shahrida 419 ta umumiy ovqatlanish joylari, ya'ni bular yakka tartibli tadbirkor xodimiga, o'ziga yakka tartibli tadbirkor ochib kassa chekini boshqasidan beryapti. Biz bularni ko'rib bilib turibmiz hammasini. Ya'ni o'zini korxonasidan kirim turib rasvod qilmayapti-da, yakka tartibli tadbirkordan chekini berib yuboryapti. Drobleniya qilyapti endi nima to'lamaslik uchun. Shuning uchun sizlardan ham iltimos bo'ladi, bunaqa narsa qilmanglar. Buni ko'rib bilib turibmiz hamma joyda. Ertaga borib tekshirish borgandan keyin xafa bo'lasizlar. Shuning uchun iltimos, qonuniy ishlanglar, adbileniya qilish kerak. Hozir oldingidaqa chek berish, oldin nimaga chek bermasdi? Ya'ni naqd pulni yashirardiki, bankdan borib naqd pulni ham ola olmasdi, boshqa ham qila olmasdi. Hozir bunaqa muhtaram prezidentimiz sharoitni yaratib berdilar. Hech kimda naqd pul bilan muammo yo'q. Kassa chekini bermadimi, значит biz buni tushunyapmiz, drobleniya qilish uchun, tushumni yashirish uchun ko'rsatmayapti. Va shu bilan birga yakka tartibli tadbirkor ochib olib, tadbirkor nomidan chek berib o'tiribdi. Bu narsani qilmanglar, o'pishib ketgan mumkin emas. To'g'rimi yo noto'g'ri gapiryapman? Bu qaysi joylarda ko'proq shunaqa? 419 ta mana Toshkent shahrida ham turibdi. Hozir men endi aytdim, ularga birinchi ogohlantirish beringlar. Keyin agar buni eshitmasa, keyin buni shtrafi ham katta bo'ladi. Agar ruxsat Sizlar bersangiz, sheriklaringga ham yetkazib qo'ying. 419 tani bizga ruxsat bersangiz, biz o'zimiz bu yoqqa chaqirsak. Alohida chaqirib, baraka topqilib naq bo'l. Chunki da shunaqa narsa borki, bozorga tushsangiz, mana YTTL Dehqonobod registratsiya bo'lgan YTT chorsida o'tirib pomidor sotyapti-da. Bu yerda 1% to'lash. Faksitmi bu yerda? Biz hozir bo'lmasa ro'yxatini beramiz. Farruxjon aytganlaridek, hozir mana shu zalda ham endi kimligini aytib o'tirmaymiz. Zalda hozir savol bergan tadbirkorlarimiz o'zi ham 1.300.000 so'm oylik hisoblab bir kishi ko'rsatganlar borda ichimizda. Hozir mana prosta ochib ko'rsatmoqchi bo'ldi, keyin ham ayla endi anaqa qilmaylik deb o'zingizga bo'lmasa ro'yxatini beramiz o'sha tadbirkorlarni.